Brushing your teeth. Kim brushes your teeth? Sabine, anna jahlim chiqaradi de. Men lekin azgincha o'raman, jig'im yetsa o'raman. Chochimni yulib tashidi. O'z chochimni to'kiladi. Kal bo'lib qolar ekan siz endi. Hamma keyin Ramziddin kal bosh deb. Yo'q, o'zim mana qisam chiqadi de. Ko'chada birga o'ynab turasizlarmi? Nima o'yinlar o'ynaysizlar? Futbol ham o'ynaymiz. Qani. Akajonlar, bitta etinchi qiz bola futbol o'ynasa nima bo'ladi? O'g'il bola chanqa bo'ladi. Qanaqa? Xarakter. Xarakter nima degani? Qiluvli. O'g'il bolacha qiluvli bo'lib ketadimi? Boksga boramanmi? Keyin tosh ko'taradigan joyga boradilar odam bilan.